Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Meni oldimga kelishga sizni nima majbur qildi? Mashina haydayotganda xayolimda faqat avariya bo'ladi. O'shanga keldim. Xayolingizda faqat. Ha. Mashinani ham 1-2 marta urib olganman. Shu sababli shunaqa qo'rquv paydo bo'ldi. Bu sizni bezovta qilyaptimi? Ha, kuni bo'yi haydayotganimda sodir. Masalan, ishga kelayotganimda har doim ko'zim oldida avariya bo'ladi deydi. O'z haqiqatdan bo'ladi. Da, ko'zim oldida bo'ladi. Mashinadan mashina uriladi-da. Bilam, bir haftada 3-4 marta bo'ladi shunaqa voqea. O'shandan keyin qo'rquv paydo bo'lgan. Siz o'sha hodisani ko'rganimdan keyin paydo bo'ldi deb o'ylayapsizmi? Ma'lumchi, ha. Bu sizni kun bo'yi qay darajada bezovta qiladi? Shu haqda o'ylaysizmi yoki o'zingizni shu rolda ko'rasizmi? Nima qilib bezovta qiladi? O'ylayman, o'zim mashina haydashga sal-pal qo'rqib qolganman, to'g'risini aytsam. Necha yoshsiz? 18. Aynan necha oydan beri mana shu avariyadan qo'rqayapsiz? Bir oy bo'ldi, menimcha. Undan oldin qo'rquv yo'q edi. O'zidan o'zi paydo bo'lib qoldi. Qanaqa bo'ladi bu? Hissiyotingizni aytib bering. Bu yo'lda ketayotganimda mashina urib olaman yoki qirib olaman deb o'ylayman har doim. Keyin? Asosan inovarkani urib olaman deb o'ylayman. Orqasidan borib. Keyin nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Mana urib oldik deylik. Yomon bo'ladi, sog'ligi nima qilish mumkin, ish orqali qolib ketish mumkin. O'zingizdan ko'proq qo'rqasizmi yo boshqalardanmi? Boshqalardan. Masalan, bolani urib olishdan masalan. Yana. Yoki borib qanaqadir qimmatroq inovarkani borib orqasidan urib olish, chunki ozgina qolganda. Bu qo'rquv uydan chiqayotganda boshlanadimi yo undan ancharoq oldin o'ylashni boshlaysizmi yoki aynan rulga o'tirgan paytingiz boshlanadimi? Har doim yo'ldan chiqishdan oldin haydayotganda. Ya'ni ishga yetib borganingizcha mana shu hodisani o'ylaysiz. Yo'ldan kimdir tushib qoladimi, yo'lni nima topib qoladimi deb o'ylayman deb. Shunaqa har xil strahlar paydo bo'ladi, qo'rquvlar. Nima deb o'ylaysiz? Bolaligingizdami yoki bir hodisani ko'rib qolganmisiz yoki kichik paytingizda bir narsadan qattiq qo'rqqanmisiz? Balki qorong'ulikdan, balki balandlikdan, balki yiqilib tushgan bo'lishingiz mumkin. O'ylab ko'ringchi, shu bolaligingizda qandaydir holat bo'lganmi shunaqa esingizda qolib ketgan? Yo'q, menimcha unaqa qo'rqinchli voqealar bo'lmagan. Endi bitta narsa o'ylab ko'rsam bo'ladi. Yo'lda ketayotganimda gaz bilan tormozni adashtirib yuborganman. Qattiq tormozni bosaman deb, chunki yonimdan bola chiqib qolgan. Qattiq gazni bosib yuborganman, shunda mashinadan uchib ketganman oldiga. Necha yosh bo'lgansiz? Yosh edim deyman, ancha bo'lgan. Necha yosh bo'lgansiz? 15 yosh, menimcha. Ya'ni ruxsatsiz o'zi olib chiqib qochgansiz mashinani. Yo'q, ruxsat berishmagan. Uydan o'zim olib chiqib ketganman, mashinani yuk keraman deb. Shundan shunaqa voqeaga uchraganman. Mana ko'rdingizmi, bir necha yil oldin bo'lgan voqea sizni xotirangizda bu yozilib qolgan. Lekin unaqa emas deb o'ylayman, chunki men anchadan beri mashina haydayman, bu endi boshlandi-da. Paydo bo'lish bu qo'rquv, mana 1 oymi, 2 oy bo'ldi-da uzog'i. Uni oldin spokoyni haydab yurardim, unaqa narsa bo'lmagan, unaqa voqea. Ya'ni siz aytmoqchisizki, uni bunga daxli yo'q demoqchisiz. Ha, albatta. Yo'q, albatta bunga daxli bor, chunki ong ostimiz bizni shunday joylashganki, har bir gapimiz, hayotimizdagi har bir voqea va hodisalar aslida xotiraga yoziladi. Va qachondir baribir yuzaga chiqadi. Qachondir u baribir qandaydir hodisa va voqeani o'ziga tortib beradi. O'sha bolaligingizda urib olishdan qo'rqqansiz. Aynan aytib berayotgan hodisangiz ham shu. Jiyanimni urib yuboray deganman dedingiz. Ya'ni bir kishini urib yuboray deganman dedingiz. Hozirgi qo'rquvingizni ham agar ko'rib chiqsak, xuddi shu narsadan qo'rqayapsiz. Qandaydir bolachani urib yuborishdan qo'rqaman dedingiz. To'g'rimi? Bola chiqib qolishidan. Bola chiqib qolishidan, ya'ni noxostdan urib yuborishdan qo'rqaman dedingiz. Aytingchi, bu hodisa sizni nimaga olib keladi deb qo'rqasiz? Mana urib olgandan keyin qanaqa hodisadan yana uni tagida yana qandaydir hodisa borki, o'shandan qo'rqayapsiz o'zi. Chuqurroq kirishga harakat qilamiz. Endi har xil problema bo'lishi mumkin. Masalan, bolani urib mayib qo'yish mumkin hayotidan, yo o'zimi hayotimga xavf soladigan narsa bo'lishi mumkin. Ishim orqada qolib ketishi mumkin. Lishni vaqt ketadi, lishni asab ketadi. Keyin yana lishni rasxod bo'ladi. Yana? Yana nimadir bor. Ota-onamga ham problema tushadi. Yana? O'zimi hayotimga problema tushadi. Yana? O'sha narsa o'zimni qolib ketadi ichimda. Yana nima bo'lishi mumkin? Xo'p, muammo bo'ldi deylik. Keyin yana eng yomoni nima bo'lishi mumkin? Sizni qo'rquvingiz aslida umuman boshqa narsada. Yana nima bo'lishi mumkin? O'ylab ko'ring.
o'ylab ko'rdim. Bo'ldi shu. Yana chuqurroq. Muammo bo'ldi, ota-onangizga muammo bo'ldi, o'zingizda nimadir bo'ldi, pul ketdi, nimadir bo'ldi. Yana nima bo'lishi mumkin? Yana asosiy qismi bor buni. Planlarim buzilib, oldinga qo'ygan maqsadlarim. Yana. Hayotni azob qilaman. Yana. Qanday xazon qilasiz? Na, qamalib ketishim mumkin. Mana. Aslida siz o'sha erkinlikni, ya'ni o'sha aslida qo'rquvingizni tagida ham aslida qamalib ketishim mumkin. Siz erkinligingizni yo'qotishdan qo'rqasiz. Va bu ancha yilga bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Konechno. Aslida sizning qo'rquvingizning tagida ham xuddi shu narsa yotibdi. Ya'ni eng tagiga tushganimizda aslida sizning qo'rquvingiz avariya emas, ya'ni fojia emas. Sizning qo'rquvingiz eng asosiysi bu yerda qamalib ketish. Yo'q. O'ylab ko'ring. O'ylab ko'rdim. Yana. Yana nima bo'lish mumkin? Tomano, vaqt ketadi, asab ketadi, har xil problema tushadi. Xo'p, uni oxiri o'sha fojiadan keyin nimaga olib borish mumkin? Itok qamalib ketishga. Hozir yo'q dedingiz, ya'ni itok o'shanga boryapmiz. Bo'lishi mumkin. Siz uchun erkinlik juda muhimmi? Muhim. Oldimga qo'ygan maqsadlarimga erishim kerak o'z vaqtida. Vaqtimni bekordan qanaqadir kerak emas narsalarga ishlatishim kerak emas. Umumiy foydalanishim kerak. Ya'ni siz erkinligingizni yo'qotishdan qo'rqasiz. Ha. Aslida siz bilan qo'rquvlaringizni ishlaganda albatta o'sha holat bilan ham ishlanish kerak. Ya'ni faqatgina avariya holati ishlanayotgan bo'lsa, uni orqasida boshqa narsa turibdi. Ya'ni siz o'sha erkinligingizni faqatgina avariya orqali yo'qotmaysiz, boshqa narsadan ham yo'qotishingiz mumkin-ku. Boshqa hodisadan ham. Demak, baribir negizda ya'ni erkinlikni yo'qotish turibdi sizda. To'g'ri, insonlarning hayotidagi mas'uliyati ham turibdi sizni bo'yningizda, lekin insonning taqdiri siz tushunasizki, katta bolasiz, taqdiri o'sha bilan to'xtatish kerak bo'lsa, to'xtaydi agar. To'g'rimi? Ya'ni o'sha ishga aralashgan odam jazosini baribir oladi. Ya'ni o'shani sababchisi va jazo olayotgan inson siz bo'lishdan qo'rqasiz aslida. To'g'ri. Ya'ni jazolanishdan qo'rqamiz. Yoshligingizdan ko'p jazolashganmi qilgan ishlaringiz, xato ishlaringizga? Yo'q, mashina tarafdan indashmagan. Faqat mashina tarafdanmas. Mana bir xato ish qilib qo'ydingiz, uyda kichkinasiz yoki aytganini qilmadingiz, jazolashganmi? Mas'uliyatni bo'yningizga olmagan paytingiz? Tak. O'ylab ko'ring. Maktabdan direktor telefon qilsa, kaldi yerdim, unaqasi bo'lardi. Jazolashga, ya'ni yomon ish qilsam, men jazolanaman. Endi ancha bo'lgan, to'g'ri. Mana yana ancha bo'lgan deysiz. Aynan mana shu ancha bo'lgan, o'sha kichkinaligimizdan, juda kichkinaligimizdan kirgan ustanovkalar, xotiraga yozilgan voqea va hodisalar u kattalashganimiz sari uning o'zi kattalashib boradi. O'sha qochib ketarmidingiz yoki sizni uydan chiqarmay qo'yisharmidi, uyda nimadir hodisa bo'larmidi jazolashgan payti? Bo'lganmi shunaqa? Bo'ldi, ko'chaga chiqmaysan, sen yomon ish qilib qo'yganing uchun. Yo'q, payt ko'p ko'chaga chiqmas edim o'zi. Uyda o'tirardim, telefonda o'ynardim. Yana qanaqa jazo bo'lgan siz uchun? Telefonni olib qo'yishdi. Endi u kichkina edim u payt. Maktab bolasi edim u payt. O'sha ayniqsa o'sha narsa muhim. O'sha maktab bolasi paytidagi hodisalar sizni ongingizga kirib qolib, hozir u kattalarcha katta hodisalarni o'ylashni boshlagan. Bundan qutulishni xohlarmidingiz? Ha. Mana shu qo'rquvdan. Avariyadan-da. Yana qaysi qo'rquv bor? Faqat shu, boshqa qo'rquv yo'q. Keling, siz bilan hozir bitta mashq qilib ko'ramiz. Bu mashq juda ham samarali, ya'ni ish faoliyatim davomida juda ham ko'p insonlarni fobiyadan, ya'ni qo'rquvlardan mana shunday mashqlar orqali chiqarganmiz. Sizga hozir bir ma'lumot berib ketaman. Barcha insonning tanasida bo'layotgan hamma kasallik deysizmi, hissiyotlar deysizmi, meditsina tarafdan yondashish mumkin. To'g'rimi? Mana bilamiz, agar kimdir jigari og'risa, uni psixosomatikasi bor, ya'ni psixologlar tarafdan ham yondashiladi. Ham medik, ya'ni tibbiyot xodimlari tomonidan, ham psixolog tarafdan birga yechimini topsa bo'ladi. Lekin bittagina holat borki, aynan qo'rquvlarni, ya'ni
qo'rquv hissiyotini faqatgina psixologlar orqaligina yechimini topish mumkin. Qanday yordam bera olasizmi? Ya'ni buni o'ziga yarasha mashqlari bor. Keling, hozir shu mashqlardan birini qilib ko'ramiz. Aynan mana shu qo'rquvlaringiz keyin kattalashib fobiyalarga olib kelishi mumkin. Ya'ni qo'rquvlarning turlari bor. Xuddi kasalliklarning ham turlari bor-da, qo'rquvlarning ham turlari bor. Kichkina paytingizda kichkina voqeadan hozir ko'ryapsizki, kattalashib boryapti. Ya'ni qo'rquvlarning turi o'sib boryapti. Ular o'sgani sari o'sha darajada sizda avj olishi mumkinki, hattoki agrofobiyaga ham uchrash mumkin insonlar. Bu bilan sizni qo'rqitmoqchi emasman, lekin qo'rquv bo'ldimi, albatta ruhshunos orqali buni yechish kerak. U qop ketmaydi, o'zidan o'zi chiqib ketmaydi. Uni albatta ishlash kerak buni ustidan. Mana shu qo'rquvlargina bizni oldimizga qo'ygan maqsad, xohish, istaklarimizni to'sib turadi aslida. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu avariyadan qo'rqishingiz sizni qanday maqsadingizni to'sib turibdi? Vaqtimni oladi. Yana? Asabim buziladi? Yo'q, qanday maqsadingizga erishmaslikka to'sqinlik qilyapti bu? Yangi boshlamoqchiman. Ana, ko'rdingizmi, yangi orzuingiz, ya'ni yaxshiroq mashina olmoqchisiz, lekin nima to'xtatyapti sizni? Hozir olsam yangi mashina nima bo'ladi? Avariya bo'lishi mumkin. Yana. Yangi mashinada, qimmatroq mashinada u kattaroq rasxod bo'ladi. Kattaroq mablag'ni talab qilish mumkin. Ya'ni o'sha holat turgani uchun siz nima qilyapsiz uni? Ola olmayapsiz. To'g'ri. Keyinchalik borib bu shunaqa avj olib ketishi mumkinki, butun orzu va maqsadlaringizni oldiga chiqib oladi bu. To'g'ri. Shuning uchun uni vaqtida kerak payti ishlash kerak buni ustidan. Bolalarda ham ayniqsa juda ham ko'p aytib o'taman, agar kimdir bolasi, ya'ni kichik paytidan qorong'ulikdan qo'rqadi, xonaga kirishdan qo'rqadi, yoki o'zi bir hojatga chiqib kelishga bola qo'rqadi, bir o'zi qolishdan qo'rqadimi, darhol zudlik bilan uni ruhshunos ko'rigiga olib borish kerak. U kattalashib, u kattaroq qo'rquvlarga olib keladi va ko'rib turibsizki, oldimizga qo'ygan va maqsad va orzularimizga erishishga to'sqinlik qiladi bu. Shuning uchun uni qancha vaqtida, qancha tezlik bilan, qancha kichiklikdan boshlab bu narsalarni o'rgatilsa, ya'ni bu narsalar yechilsa, bu katta bo'lganimizda bizga xalaqit bermaydi. O'zi aslida barcha orzu va maqsadlarimiz qo'ygan orzu va maqsadlarimizga erishmaslikning sababi birgina hissiyot, bu ham bo'lsa qo'rquv. Qo'rquv. Qo'rquv borki, biz o'shanga qadam qo'ya olmaymiz. To'g'ri. U qo'rquvlar esa bolalikdan kirib kelgan. Shuning uchun umuman qattiyan man etiladiki, yosh kichkina bolalarni qo'rqitish. Mana ko'pchilik bizda bolalarni qanaqa ana ko'chaga chiqma, seni kimdir o'g'irlab ketadi. Podvalga tushma. Nima bor? Hozir anaqa modni multikdagi qandaydir vahshiy hayvonlar haqida gapirishadi, yoki babayka bor, yoki yalmog'iz bor seni olib ketadi, oyog'ingdan bir nima ushlab oladi, tez uxlagin, ko'zingni yummasang hozir kelib oynadan kimdir seni olib ketadi. Ya'ni shunaqa qo'rqitish orqali ota-onalar o'zini xohishlarini o'tkazishadi bolalarga. Yoki ovqat yemasang hozir nimadir bo'ladi. Seni kimdir kelib olib ketib qoladi. Yoki ovqat yemasang, seni o'qil qildiraman. Doktorga olib boraman. Dori ichiraman. Yoki mazang bo'lib yotib qolasan, kasal bo'lib qolasan, qandaydir o'zini xohish istagini bolaga faqatgina qo'rqitish orqaligina yetkazadi. Mana shu kichkinagina qo'rquvlar, mana siz eslamasligingiz mumkin balki. Siz juda ham kichik paytingizni eslamaysiz. 3-4 yoshingizni. U kattalashib, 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 mana shunday katta qo'rquvlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun birinchi maslahatim bu hammaga, siz orqali bizani ko'rib turgan barcha kuzatuvchilarimizga, bolalarni tarbiya qilayotgan paytimiz qo'rqitmasdan tarbiya qilishimiz kerak. U yerda qo'rqitish fikr bo'lish kerak emas. Bu uni katta-katta qo'rquvlarga olib kelishi mumkin. Ertaga uni bir buyuk inson bo'lishiga siz balki katta to'siq qo'yayotgan bo'lishingiz mumkin. Agar shunday narsalarni kuzatayotgan bo'lsak, albatta ruhshunosga uchrashimiz kerak. Chunki bu yanada kattaroq bo'lib ketishi mumkin. Hozir siz bilan bitta mashq o'tkazamiz. Mana shu mashqda orqali siz bilan o'sha qo'rquvingizni ishlaymiz. Xudo xohlasa, bu qo'rquv sizni tark etadi hoziroq. Tayyormisiz? Ha, tayyorman. Hozir ko'zlaringizni yumasiz. Chuqur nafas olib, yengil nafas chiqarasiz.
5 marta. 5 4 3 2 1 O'zingizni bo'sh qo'ying. Keling, xayolan o'sha sizni qo'rqitayotgan hodisa haqida o'ylang. Mana bugun ertalab sizni ko'z oldingizga kelgan o'sha hodisani eslang. Esladingizmi? O'shani ko'rgan paytingiz ichingizda qanday hissiyot uyg'ondi? Bir eslab ko'ring tanangizda. Va ko'zlaringiz yumuq holatda menga javob berasiz. Qo'rquv. Qayerda tanangizda qanday hissiyot uyg'ondi? Titrab ketdi. Qayerda titrayapti? Hamma yo'q. Qayerdan boshlandi? Oyog'ingizdan keyin. Badanimni ko'tardi. Keyin qo'limga. Yuragimga. Bo'ldi, shu. Eng kuchli joy qayerda bo'lyapti? Eng ushab turgan o'sha tanangizdagi hissiyotni qayerda bo'layotganini kuzating. Oyog'im. Yana o'ylab ko'ring. Tepada joylashgan bo'lishi mumkin. Yuragim. Yuragingizda. Hozir bir nafas bilan o'sha yuragingizga tushing. O'sha qo'rquv bor sizda. U qandaydir obrazga ega. O'ylab ko'ring, o'sha obrazni ko'rishga harakat qiling. Hozir tasavvuringizni yo'qasiz. Siz tasavvur qilishni bilasiz. O'sha qo'rquvni tasvirlab bering. U qayerda turibdi? Yuragimda. Yuragingizda. U nimaga o'xshaydi? Katta muammoga. Nimani ko'rinishiga o'xshaydi? Problema. Problema. Muammo. Nima obrazga o'xshaydi? Obrazi bor. Biror narsaga o'xshatib bering. Mashina bilan, mashina urilishi. Mashinaga o'xshaydi. To'g'ri. Rangi qanaqa o'sha mashina? Oq. Oq mashina. Kattami, kichkinami? Kichkina. Qanchalik kichkinalikda, nimaga o'xshaganda kichkina? Gugurt qutisidaymi yo undan kattaroqmi? Gugurtda. Gugurt qutisida. Rangi oq. Og'irmi? Og'ir. Nima deb o'ylaysiz? Kilo turadimi, grammmi, qancha? Tonna. Tonna? Necha tonna? 1,5 kg. Og'irmi? Og'ir. Buni his qilyapsizmi? Jonchalik emas. Ya'ni og'irligini bilyapsiz. Nima deb o'ylaysiz? U necha yil oldin kirgan? Birinchi sonlarni aytishingiz mumkin. Ko'p o'ylamang. Necha yil oldin kirgan? 1 yil. 1 yil oldin kirgan. Endi hozir o'sha mashinaga qarab turasiz va u bilan gaplashasiz. Men aytgan so'zlarni ichingizda takrorlaysiz. Sen meni ichimda yashaysan. To'g'ri. Sen meni himoya qilish uchun yashaysan. Lekin bugun men seni ozod qilmoqchiman. Chunki sen meni tanamdan begona narsasan. Lekin sen menga himoyalash uchun kirgansan. Bugun sen bilan biz xayrlashamiz. Har bir narsaning yakuni bor. Sen menda yashashning ham yakuni keldi. Minnatdorman sendan. Minnatdorman. Va seni men qabul qildim. Va seni ozodlikka ham bugun senga imkon beraman. Va uni nafasingiz bilan ikkiga bo'ling o'sha mashinani. Endi yana bir nafasingiz bilan uni to'rga bo'ling. Yana o'tkir bir nafasingiz bilan uni oltiga bo'ling. Endi uni kichkina-kichkina bo'laklarga bo'ling nafasingiz bilan. U juda ham kichkina qumga aylanishni boshladi. Yana nafas bilan uni qora tutunga aylantiring. Yana bir nafas bilan, sekin nafas bilan og'zingizdan chiqarishni boshlang.
u sizni tark etayotganligini, yurak qismingizdan chiqib ketayotganligini his qiling. Yana bir nafas bilan o'zingizni undan ozod qiling. Nafasingizni tezlashtiring. O'zingiz eshitayotgan darajaga chiqaring. Uni tez-tez chiqarayotganingizni his qiling. U sizdan butunlay chiqib ketayotganini his qiling. Tanangizdagi yengillikni his qilishni boshlang. Yana bir marta nafas olasiz, sekin qo'yib yuborasiz. Endi aytingchi, siz o'sha mashinani o'rnida nimani ko'ryapsiz? Ishlasa. Sizda o'sha joydan sizni bezovta qilayotgan narsa bormi yoki yoqmaydigan narsa? Yo'q. Bu sizga yoqayaptimi? Yoqmaydi. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Zo'r. Hissiyotlar haqida aytib bering. Hammasi yaxshi. Hech narsani o'ylamayman. Yana. Miyamdan chiqib ketdi. Nima deb o'ylaysiz? Sizga yengillik berdimi bu? Da, rezultati bor. Shu kungacha sizni bezovta qilgan narsa hozir sizni tark etganini his qilyapsizmi? Da, bor rezultat. Endi sekin ko'zlaringizni oching. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Uyqudan turgandek. Yana. Qancha vaqt uxladim deb o'ylayapsiz? Yarim soat. Yengillik bormi? Bor. Endi bu hissiyot sizni bezovta qilmaydi. Bunga o'zingiz ham ishonishingiz kerak. Agar qandaydir voqea va hodisalar ko'z oldingizda ro'y berayotgan bo'lsa, insonlarning taqdirida har xil voqea va hodisalar ro'y berishi mumkin. Bu esa menga tegishli emas degan fikrni o'zingizga o'sha payt olib kelishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'zingizning fikrlaringizni kontrol qilishingiz kerak. Mana shundagina endi mana anchadan beri bu sizda yashayapti-da baribir. Hozir birdaniga chiqib ketgandan keyin yana fikrlaringiz chaqirishga harakat qilib ko'radi sizga. Qo'rqitishga harakat qilib ko'radi. Qanaqa qilsang qo'rqmayapsan, avariyani ko'rib qolding-ku deb fikrlaringiz sizni qizishni boshlaydi. Shu holatda u insonlarning hayotida, taqdirida bo'layotgan hodisa va voqealar buni menga tegishli joyi yo'q degan o'zingizga fikrni keltirishingizga to'g'ri keladi. To'g'risini aytsam, boshda o'tirganimda oyoqlarim ham titrashga boshladi. Shu narsani eslab o'zi avariyani, qo'rquv va mashina sababli. Endi shu meditatsiya o'tkazganingizdan keyin ancha o'zim kelib qoldim. Unda hamma bo'lgan muammolarim yechilib ketdi, hammasi yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Hamma qo'rquvlarim ketdi, o'zimni yengil his qilyapman. Oyoqlarimdan ham, qo'llarimdan ham yengillayotdi. Ya'ni titroqlar sizni qo'yib yubordi hozir. Ha, hammasi yaxshi. Lekin sizga baribir bitta savolim bor. Agar hozir ko'chaga chiqsam, mashina haydashga shu qo'rquvlarim yana paydo bo'ladimi? Shu fikrlar keladimi? Yana avariya bo'lishi mumkinmi? Endi haydab ketayotgan paytim shuni so'ramoqchiman, lekin xayollarim shu yo'q. Ya'ni o'sha holatda nima qilay demoqchisiz? Ya'ni mana ko'rib qolsangiz yoki o'sha hodisani eslab qolsangiz, o'sha titroq boshlanib ketadi-ku. O'sha yana keladimi demoqchiman, o'sha qo'rquv. Agar umuman kelmaydi o'zi. Hozir siz bilan ishladik, kelmaydi, lekin holati borki, tana o'rganib qolgan bo'lishi mumkin bu narsaga. Ya'ni hadib har safar ko'rganda bo'lavergan-ku shu holat. O'rganib qolgan bo'lishi mumkin, shuning uchun tanangizga ruxsat berasiz. Agar oyoq qo'lingiz qaltirashni boshlasa, ya'ni o'zingizga aytasiz, men ruxsat beraman, qaltirasang qaltira o'rgan. Tam mana oyoqlarimni titroqsan, ya'ni sen meni boshqara olmaysan. Qarangda sizni o'sha oyoq qo'lingizni titratishi sizni boshqarib tashlaydi. Ya'ni boshqarishni boshlaydi. Shu joyda o'zingizni kontrol qila olmay, sizni o'sha holatga keltirib qo'yadi. Bitta oyog'ingizni titrashi yoki qo'lingizni titrashi. Shuni siz o'zingiz bilan gaplashishingiz kerak. Ya'ni ruxsat berishingiz kerak titrashiga. Ha, oyoq qo'lim titrayapti, men bunga ruxsat beraman. Bu normal holat. Ya'ni o'rganganida-ku. Lekin ichingizdagi o'sha qo'rquv yuragingizdagi endi yo'q. Faqat tanangiz eslatib turishi mumkin. Lekin bir narsani biling, bu qo'rquv sizning ichingizda yo'q. Ya'ni o'sha holatda 1-2 soniya o'zingizga ruxsat berasiz.
ya'ni oyoq-qo'lingiz qaltirayaptimi? O'tirgan holatda men ruxsat beraman qaltirashingiz oyoq-qo'limda. Bu faqat oyoq-qo'limni qaltirashi, menda u qo'rquv yo'q. O'zingizga o'sha fikrni singdiring. Boshda balki bu sizga qandaydir bir yolg'ondek tuyulishi mumkin-da, nimaymi, aldayapmanmi, o'zimmi deyishingiz mumkin boshida. Lekin ong osti baribir tushunadi. Siz unga takrorlaganingiz sari u o'ziga o'sha informatsiyani olishni boshlaydi. Qancha ko'p qo'rqayapman, qo'rqaman, qo'rqaman, qo'rqib ketyapman, qo'rqib ketyapman deursangiz, o'sha hodisa bo'laveradi. Ayniqsa bir yomon hodisada insonlar qo'rqsa, o'lgandim o'zi shunaqa bo'lishdan qo'rqqanidim deyishadi. Eshitganmisiz? Ha, eshitganman ko'p. Shunaqa bo'lishdan qo'rqqanman deydi. U o'shanaqa bo'lishdan qo'rqmagan, u o'sha hodisani chaqirib olgan. Ya'ni inson qo'rqqan paytda, oyoq-qo'li qaltiragan paytda butun energiyasi chiqib ketadi. Ya'ni qo'rquv energiyasi shunaqa chiqadiki, bombaday. Ana shu hodisani izlashni boshlaydi sizga. Tortib berishni boshlaydi. Ya'ni bilasiz, tortish qonuni bor. To'g'ri. Nimani o'ylasak, nimani his qilsak, o'shani tortib olamiz. Yana uni hissiyotlarga, emotsiyalar bersak, undan ham tez tortib olamiz. Qo'l-oyoq qaltiraydi-ku, emotsiya beramiz-ku. Emotsiya berishimiz bilan u yanada tezlashadi, qidiradi o'sha voqeani. Qayerda bo'lsa-ki, o'sha voqeani tortib olsa sizga. Ana uni tortib olgandan keyin aytadiki, men qo'rqardim o'zi shunaqa bo'lishdan deydi. Biz aslida qo'rqmaganmiz, biz uni chaqirib olganmiz. Agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, o'sha hodisa o'tgandan keyin odam xolsizlanib qoladi. Bilasizmi? O'sha bir ko'rgansizki, mana ishga qaytib kelsangiz, o'sha hodisani ko'rdingiz, bugun ertalab qanaqa holatda bo'ldingiz? Yomon holatda bo'ldim. Ya'ni kuchsiz, xuddi hozir uyqudan turgan odamdek his qilmaysiz o'zingizni. To'g'rimi? Ya'ni o'zingizda lanjroq, oyoq-qo'lingiz bo'shashganroq, ya'ni quvvat chiqib ketgan sizdan. Qo'rqqan paytingiz biz hamma quvvatni qo'yib yuboramiz. Va quvvat yig'ib olganimiz uchun yarim kunimiz o'tib ketishi mumkin. Haligina chaqalib yuras, haligina voqeani ichida. Ya'ni quvvat berish bu. Siz imkon qadar quvvatingizni qo'yib yubormaysiz, ruxsat berasiz. Agar o'sha qaltiroqqa emotsiya qo'shsangiz, yana quvvat berib yuborasiz. Ha, men qo'rqaman-ku, qo'rqaman, ya'ni fikrlaringizni ham bu yerda ozgina nazorat qilishni o'rganishingiz kerak. Boshida xuddiki o'zingiz bilan o'zingiz gaplashayotgandek bo'lasiz. G'alati ko'rinadiki, xuddi jinniga o'xshab o'zimni o'zim gapiryapmanmi? Deyishingiz ham mumkin, lekin hech qisi yo'q. Bu hech qanaqa bir nenormal narsa emas. Bu normal holat, ya'ni o'zingizni boshida nazorat qilib turishingiz kerak bo'ladi. Bu hodisa voqealarda. Bu tabiiy holat. Yana agar shunaqa mashqlar beramiz, buni yosh bolaga ham, katta odamlarga ham beramiz, o'zingiz uchun qilib ko'ring. Aynan sharni olasiz, oddiy shar, bolalar sharligini olib, aynan ichingizdan o'sha qo'rquvni aytib, sharni ichiga puflaysiz. Avariyadan qo'rqaman, o'sha erkinligimni yo'qotishdan qo'rqaman, kimdir urib yuborishdan qo'rqaman, bolacha oldimdan chiqib qolishdan qo'rqaman deb puflaysiz unga. Aytib-aytib puflaysiz sharga. Bitta shar yetmasa, ikkinchi sharni oling. Unga ham puflang qo'rquvlaringizni. Keyin bog'laysiz-da, aynan qo'rqqan paytda sizning yuragingizda chiqdi-yu, sharni o'sha joyingizga qo'yib, bosib yorasiz. Teshmaysiz, shunaqa qattiq bosasizki, shar o'sha ovoz bilan yorilish kerak. Shu zahotini o'zida qo'rquvlar chiqib ketadi. Chunki ong osti ko'radi va buni eshitadi. Ya'ni ong osti tozalanganligini darhol his qiladi. Chiqib ketdi-yu deydi. Keyingi yana mashqlarimizdan biri, o'zingiz unda qilib ko'rishingiz mumkin yoki hozir o'sha efirdan keyin ham shuni qilib ko'rishimiz mumkin. Aynan qo'rquvlaringizni chizishingiz mumkin. U qanday ko'rinishda hozir ko'rdingiz-ku o'sha mashinani? Qog'ozga tushirasiz va ustidan qanaqadir rangli rang bilan bo'yaysiz va uni yoqib yuborasiz. Ya'ni bunda ham ong osti shuni ko'radi. Ya'ni sizda boshqa yo'q degan informatsiyani oladi. Ya'ni juda ham ko'p qo'rquvlar bilan ishlash metodikalari bor. Umuman qo'rquvlar bilan faqatgina ruhshunoslar ishlaydi, ya'ni psixologlar ishlaydi. Bo'lmasam yana bir marta oldingizga kelaman. Lekin o'ylaymanki, boshqa qaytib kelishingizga hojat qolmaydi. Buni sinab ko'rishingiz mumkin va albatta bu haqda keyin menga yetkazib qo'yishingizni xohlardim. Xo'p, albatta. Sizga kattakon rahmat. Arzimaydi. O'ylaymanki, natija oldim. Kelgan paytingizdagi hissiyot bilan hozirgi hissiyotingizni foydasi bo'ldi deb o'ylaymanki,
farqi bor deb o'ylayman. Ha, albatta. Qanday farqni ko'ryapsiz? Kelishimdan oldin juda ham qo'rqotdim. O'zi uni ichishga, bundan o'zi o'ylashga qo'rqotdim. Halqa stressdan oyog'im titrayotdi kelishdan oldin. Lekin mana sizga maslahatlaringizdan keyin, meditatsiyadan keyin ancha o'zimga keldim. Qo'rquv qo'yib yubordi. Ancha o'zimni yengil tortyapman. Hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat kelganingiz uchun, siz bilan tanishganimdan xursandman. Rahmat.